Hammaga salom. 2025-yil ham o'z nihoyasiga yetyapti va yetarlicha premyeralarni bizga taqdim etdi. 2026-yil esa haqiqatda kino sohasidagi portlovchi yil bo'lishi taxmin qilinmoqda. Shunday ekan, keling 2026-yilda bizni qanday shedevr premyeralar kutib turibdi? Shularni ko'rib chiqamiz. Video oxirida sizni ajoyib yangilik kutib turibdi. Agarda video sizga qiziq bo'lsa, hoziroq videoga like bosing va agarda hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang, chunki bundan ham qiziqarli videolar hali oldinda. Biz esa boshladik. ...2026-yil 15-may haqiqiy Mortal Kombat ishqibozlari uchun eng katta premyeralardan biri. Mortal Kombatning ikkinchi qismi. Bu qismda biz hammamiz yaxshi bilgan o'sha Johnny Cage asosiy planga chiqadi va Shao Kahnning tahdidini ham ko'ramiz. Yer final jang oldida turibdi. Agarda mag'lub bo'lsa, Shao Kahn yerni yo'q qilishi mumkin. Filmda yana bir qancha eski personajlar qaytadi. Masalan, Sub-Zero endi Noob Saibot rolida qaytadi. Eng qizig'i esa treylerning o'zida ham bizga Noob Saibot hamda Scorpionning jangini ko'rsatishdi. Scorpion esa shunchaki uni fatality qilib yo'q qilib tashladi. Bilmadim, balki bu o'zgartirilgan sahna bo'lishi ham mumkin, lekin ularning o'rtasidagi qiziqarli va shiddatli jangni ko'rishimiz aniq. Bu qismda albatta ko'proq qon to'kiladi va ko'proq va yangicha fatalitylar va eng muhimi qiziqarli janglar ham juda ko'p bo'lishi kutilmoqda. Film qay darajada qiziqarli va janglarga boy bo'lishini premyeradan keyin bilib olamiz. Shu o'rinda aytib o'tishim kerakki, birinchi qismda janglar bo'lmagani va fatalitylar kam bo'lgani ko'pchilikka yoqmagan edi va endi balki kino ijodkorlari bu kamchiliklarni to'g'rilashgandir deb umid qilamiz. Woody va Buzz yana qaytishdi. 2026-yilning 19-iyunida biz O'yinchoqlar tarixi 5 multfilmini ko'ramiz. Bu gal raqib jiddiy. Bu multfilmda biz eski va yangi avlod to'qnashuvini ko'ramiz. Endigi raqib smartfon. Multfilmning maqsadi yoshlar smartfonlarga berilib ketayotgani va eski o'yinlarni unutayotganliklari haqida so'zlaydi. Woody va Buzz qadrli o'yinlarni va o'yinchoqlarni saqlab qolishga harakat qilishadi va oxirida ularning sarguzashtlari o'z yakuniga yetishi ham mumkinligi aytilmoqda. Multfilm ijodkorlari bu galgi mavzuga jiddiy qarashgani va bu gal multfilm yoshlarga ko'proq narsa bera olishini va'da qilishyapti. Ko'ramiz, multfilm qay darajada qiziqarli va albatta va'da qilingan narsalar bizga taqdim etiladimi? Multfilm taqdim etilgandan keyin albatta bu mavzuga yana qaytishga harakat qilamiz. Va'da bermaganimning sababi esa ayni o'sha oyda naqd bir haftadan keyin yangilangan DC olamining Supergirl filmi ham taqdim etiladi, ya'ni 2026-yilning 26-iyunida. Bu gal biz James Gunnning yana bir qiziqarli va musical filmini tomosha qilamiz. Supergirlning sarguzashtlari uning tarixini ham bizga ko'rsatishadi degan umiddaman. Shu tariqa uning sarguzashtlari Superman bilan munosabatiga ham aniqlik kiritsa kerak. Supergirl qobiliyatlari va balki yana yerga qaytishi hamda Superman bilan birga qolishini ham ko'rishimiz mumkin. Xullas, bu film James Gunn uchun o'z navbatida juda ham muhim film sanaladi. Sababi DC yangilanmoqda va bu hali boshlanishi. O'z navbatida birinchi film har qanday vaziyatda ham juda muhim bo'lib keladi va ko'ramiz James Gunn nimalar qila olar ekan. 2026-yilning 17-iyulida esa tarixiy premyera Odyssey. Rejissyor Christopher Nolan u nafaqat filmni boshqaryapti, balki ssenariyni ham yozgan. Nolan bu loyihani Hammerning mashhur epik dostoniga asoslanib qayta ekranlashtirmoqda. Bu filmda Troya urushi, Troya ota, afsungarlar bilan kurash hammasi ko'rsatiladi. Troya qulashi va keyingi voqealar ochib beriladi. Nolan buyuk rejissyor ekanligini hisobga olinsak, o'z navbatida Nolanning bu filmi Oscar mukofotiga asosiy nomzod bo'lishi mumkinligi hozirdanoq taxmin qilinmoqda. Kutamiz, film qay darajada natija berar ekan, lekin Nolan rejissyor ekanini hisobga olsak, menimcha haqiqatan ham juda chuqur o'ylashga majbur qiladigan film chiqishi aniq. Undan ozgina o'tib esa, ya'ni 2026-yilning 24-iyulida bizga O'rgimchak odam yangi kun filmi taqdim etiladi. Bu gal Peterga hech qanday qo'shimcha qurollar yordam bermaydi. Uning oldida hech kim yo'q. Bir o'zi yolg'iz barcha yovuzlarga qarshi kurashishi kerak. Katta ehtimol bilan bu filmda 6 ta yovuz qahramon birlashishi kutilmoqda. Marvel bu gal uy mavzusini chetga surib qo'ydi. Endiki navbat kun mavzusiga, balki keyinchalik Marvel
kechagi kun, bugungi kun, ertangi kun kabi yana yangi kun mavzularini olib chiqsa ajab emas. Ko'pchilik muxlislar bu filmda Tobey Maguire ijrosidagi O'rgimchak odam ham chiqishi mumkinligini aytishyapti. Sababi muxlislar Tobey Maguire'ni aynan O'rgimchak odam yangi kun filmi suratga olinish jarayoni paytida o'sha atroflarda ko'rishgan. Va bu hali hammasi emas. Marvel ayni shu film orqali Qasoskorlar 5 filmiga belgilar va qiziqishlarni muxlislarda uyg'ota olishi kerak. Shu tariqa 2026-yilning 18-dekabriga bizga Qasoskorlar qiyomat kuni filmi taqdim etiladi. Yilning eng ko'p kutilayotgan va eng ko'p daromad qilishi mumkin bo'lgan film ham aynan Qasoskorlar qiyomat kuni filmi. Va nihoyat necha yillardan keyin Qasoskorlar yana birlashadi. Faqatgina Qasoskorlar emas, X odamlar, Fantastik to'rtlik, yangi Qasoskorlar jamoasi, yosh Qasoskorlar va shunga o'xshash bir qancha jamoalar yig'iladi va asosiy yovuz Doktor Doomga qarshi kurashadi. Bu shunchaki bomba proyekt. Aka-uka ruslar yana Qasoskorlar loyihasida rejissyorlik qilishni o'z bo'ynlariga olishdi. Film aynan Qasoskorlar final film voqealaridan keyin to'g'ridan to'g'ri boshlanadi. Shu sababdan ham Marvel Qasoskorlar cheksizlik jangi hamda Qasoskorlar final filmlarini sentyabr oyida kinoteatrda qaytadan premyera qilishmoqchi. Shu tariqa biz to'g'ridan to'g'ri Qasoskorlar qiyomat kuni filmiga o'tib ketamiz. Mana sizga yangilik. Lekin bir savol, final film voqealaridan keyin shuncha ish bo'ldi. Bular nima bo'ladi? Bilmadim-u, lekin bu narsani aka-uka ruslar filmda tushuntirib berishlari shart. Yilning eng so'ngida esa, ya'ni 2026-yilning 23-dekabrda Qasoskorlar qiyomat kuni filmidan ozgina o'tib Jahldor qushlar 3 filmi taqdim etiladi. Lekin bu film premyerasi ko'chirish sanasi bo'lishi ham mumkin, sababi Qasoskorlar qiyomat kuni filmi chiqqanidan 5 kungina o'tib bu film chiqarishsa, menimcha kompaniya unchalik ham katta daromad qila olmasa kerak deb o'ylayman. Shu sababdan ham balki premyera sanasi ko'chirilishi mumkin. Nima bo'lsa ham kutamiz. Agarda premyera qilinsa, ko'ramiz va cho'chqalar hamda qushlar o'rtasidagi ajoyib jangni yana bir marotaba guvohi bo'lishimiz mumkin. Bugungi video shulardan iborat edi. To'g'ri orada ba'zi bir premyeralarni aytib o'tmadim, chunki hali ularni aniq chiqish sanasi belgilanmagan. Agarda premyerasi aniq bo'lgan qaysidir serial, multfilm yoki film haqida aytib o'tmagan bo'lsam, albatta ularni izohlarda yozib qoldiring. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.